Barcha hakerlikdan xabari bor do'stlarimiz bilsa kerak. 10 yil oldin O'zbekistonda Clone Security nomasida hakerlar jamoasi tuzilgan. Men ushbu hakerlar jamoasi haqida ozgina va qisqacha ma'lumot topib qo'ydim va ushbu ma'lumotlarni sizlarga ham ulashmoqchiman. Ushbu rasmda ko'rib turgan bolangiz yuqoridagi jamoa a'zosi. U o'zi haqida ma'lumot berishdan qo'rqmadi va o'zining Facebook akkauntida jamoasi haqida, o'zi va jamoasi haqida qisqacha ma'lumot yozib qoldi. U yerda aytilishicha, "Mening ismim Aniqlandi Endi. Men ushbu jamoaga 14 yoshimda qo'shilganman. Men hozir 16 yoshdaman. Bizning yomon niyatimiz yo'q. Bizning bitta va yagona maqsadimiz O'zbekistondan pora qurilishini olib tashlash.